Keyin qabul qilganlari Kutubu Sitta sahihi Sitta 6 ta sahih kitob deganlari 6 ta kitobning oldingi Buxori. Ha sahihi Buxoriy, Muslim, Termiziy, Abu Dovud, Nasoiy, Ibn Mojah. Ha bu 6 ta kitobga Kutubu Sitta sahihi Sitta 6 ta sahih kitob va ularning birinchisi birinchi darajadagi Buxoriy. Buxoriyga qarang, asl arab tilidagi matnida 3 jildda tarjimasi o'tgan nashriyotlardan tarjimasi qilingan Buxoriyning tarjimasi 8 jildda 3300 sahifada manbasigacha aytyapmiz. Aytayapman Haraviy Barra ibn Azib Barra ibn Azib. Uning akasining o'g'li keladi, aytadiki to'g'ridan to'g'ri nabiyga asl arab tilida. Oxirgi so'z tuyek, naqadar baxting bor, payg'ambarga hamroh bo'lding. Va daraxt tagida payg'ambarga bayat qildingiz. Rizvonning sodiqligiga ishora qiladi. Bu gapni aytsang, Barro ibn Ozif aytdilar, ukamning o'g'li sen o'ylagandek. Qarang, u uni tabriklayapti. U unga baxtli bo'ling deydi. Qanday sabab bilan? 2 sabab. Bir sahobiy bo'ldi, payg'ambarimizga. 2 daraxt ostida payg'ambarimizga bayat qildik. Shuning uchun deydi, baxtli bo'ling. U ham deydi, yo'q, siz o'ylaganchalik emas. Nima uchun deyapti, siz bilmaysiz. Qarang, gap juda muhim, Taner bey, siz bilmaysiz. Biz payg'ambardan keyin qanday fitnalar chiqarganimizni bilmaysiz. Men islom olamiga murojaat qilaman. Men 14 kameralar orqali so'rayapman. Buxoriy rivoyat qilgan bu hadisdagi fitnalardan murod nima? Barro ibn Ozib zikr qilgan u. Fitnalardan murod nima? Sen bilmaysan, biz payg'ambardan keyin qanday fitnalar chiqarganmiz, deydi. Bu so'zni sahobiy aytgan. Bu so'zni rivoyat qilayotgan ham sahih Buxoriy. Men ahli sunnat birodarim eng sahih deb qabul qilgan manbadir. Bu so'z yozilgan, o'tgan, rivoyat qilingan asar. Hozir Barra ibn Azib, siz bilmaysiz, biz payg'ambardan keyin qanday fitnalar chiqarganimizni. Bu yopiq edi. Yopiq o'tmish va kimlardir bu so'zni ochmoqchi emas. Agar siz bu so'zni ochishni istamasangiz, boshini kesing. Ishit haq islom mening deb. G'arbda islomni vahshiy deb bilishga, islomdan fobiyaning paydo bo'lishiga sabab bo'layotganlar shu. Dunyo ahli islomdan ham yuz o'girishiga sabab bo'lganlar islom olami. Janob Taner haqiqatlar bilan yuzlashmagan ekan. Islom olami o'z tarixi bilan. Maviyaga biz shaxsan yuzlanmaganimizcha, tarixdagi voqealar bilan yuzlanmayotgan ekanmiz, ya'ni bizning Muaviya bilan maxsus dushmanligimiz bormi? Nega biz Muaviydan nafratlanishimiz kerak yoki ahli bayt bilan bizning maxsus qarindoshligimiz bormi? Yo'q, bu masala iymon masalasi. Bu masala haq masalasi. Bu masala hidoyat masalasi. Bu masala oxirat masalasi. Agar bir inson ishga haq ko'z nazaridan qarayotgan bo'lsa, hidoyat ko'z nazaridan va inson qur'oniy perspektivdan ishga oxiratining hisobini qilib qarayotgan bo'lsa, tarixi bilan yuzlashish kerak. Sunniy bo'lsin, shia bo'lsin, farqi yo'q. Endi qarang, bu so'z nega saqlanadi? Ya'ni bu so'z nega ochilmaydi? Sen bilmaysan, biz payg'ambardan keyin qanday fitnalar chiqarganmiz.